Bugun bozordagi turli savdogarlardan so'rovnoma o'tkazamiz. Bu bilan biz bu paketimizni qaysi yo'nalishda ko'proq foydalanishlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uzr, bir oz vaqtingizni olaman. Bunaqa paketlardan foydalanasizmi? Ha, xuddi shunday foydalanamiz. Nima deb o'ylaysiz, o'zi bu paketlardan qaysi biznes egalari ko'proq foydalanishadi? Endi ko'pincha bo'ladi prozrachniy paketlarimizda natsionalniy mana bunaqa sotuvchilardan, asosan sharflardan foydalansa bo'ladi ichiga solishga, ko'ylaklardan, natsionalniy anonimli sotuvlarga, tadbirlarga kerak narsa. Demak, bozordagi ishchilarga, hamma biznes egalariga kerak bu paket. Kerak, hammasiga kerak, sotuvchilarga kerak, 100% kerak. Men o'zim biznesim bo'yicha foydalanib turaman. Materiallar solaman, prostinni alishga podetyanni, komplektlarni solaman. Nima uchun o'zi foydalanasiz bu Bu paketlardan? tovarni chiroyli qilib berish uchun foydalanaman. Ko'proq bozor sistemasida ishlayotgan odamlar ko'proq foydalanadi. Ha, foydalanib turamiz. Mana hammasi shunaqa paketdan iborat. Nima uchun foydalanasiz o'zi? Bizni o'zingizdan ko'rishingiz mumkin. Mana chiroyli qilib ko'rsatib turadi. Demak, Podarka berishga ham, lekin bu yaxshi yumshoq ajoylik berishga ham. Mana xalqimizdan so'rovnoma oldik. Sizchi, siz bu paketlardan foydalanasizmi va nima uchun? Sizni izohlarda fikringiz bilan kutamiz.